Hissiyotlar va tuyg'ular o'tgan asr nemis tarixi voqealari yakka shaxs idroki orqali tahlil qilinganda. Tuyg'ular hokimiyati Germaniya 1919 poytaxt zamonaviy san'at galereyasida Germaniyaning Qozog'istondagi elchixonasi taqdim etgan fotokorgazma ochildi. Uning mualliflari nemis tarixchilari Ute va Bettina Frevert. Ularning ekspozitsiyasi asosini arxiv fotosuratlari, tarixiy hujjatlar, axborot mazmunidagi kollajlar, shuningdek diqqat bilan saralangan video lavhalar tashkil qiladi. San'atshunoslar aytishicha mualliflar talqini tomoshabinlarning nemis davlati tarixidagi burilish nuqtalarini yangicha idrok etishiga sabab bo'la oladi. Эта выставка посвящена столетию немецкого. Bu ko'rgazma nemis davlatchiligining 100 yilligiga, german saltanatiga, Berlin devori yiqilishining 30 yilligiga bag'ishlangan. Ya'ni boshqacha aytganda, ko'rgazma ma'lumotlarga boy, axborot mazmuniga ega. Undagi har bir eksponat Germaniya xalqi, nemis xalqi ma'lum bir davrlarda nimalarni his etganini yorqin ko'rsatib bera oladi. Bu loyiha global darajaga mo'ljallangan. U nafaqat Qozog'istonda o'tayapti. Uni Germaniya elchixonasi dunyoning barcha mamlakatlarida tashkil qilayapti.